Bugünkü video dersimiz 3. kurs ictimai iş yönelişi 3. kurs talebeleri için mo'ljallangan. Video dersimiz mavzusu O'zbekiston Respublikası Moliya Vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasining faoliyati. O'zimni tanishtirsam, men makroiqtisodiyot kafedrasi katta o'qituvchisi Rahmatova Nargiza bo'laman. Pensiya jamg'armasi faoliyatini tahlil qilishdan oldin jamg'armalar haqida to'xtalib o'tsak. Demak, davlat maqsadli jamg'armalari haqida to'xtaladigan bo'lsam, davlatning alohida xarajatlarni moliyalashtirish uchun va mamlakatning byudjet tizimi tarkibida jamlanadigan mablag'lar tushumi va maqsadli ishlatilishi ustidan davlat nazoratini ta'minlash maqsadida amaldagi qonun hujjatlariga muvofiq shakllantiriladigan jamg'armalar davlat maqsadli jamg'armalari hisoblanadi. Davlat maqsadli jamg'armalarini bir nechtasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi Moliya Vazirligi huzuridagi Respublika yo'l jamg'armasi, O'zbekiston Respublikasi Davlat mulkini boshqarish Davlat qo'mitasining maxsus hisob varag'i, ish bilan ta'minlashga ko'maklashuvchi Davlat jamg'armasi va O'zbekiston Respublikasi Moliya Vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armalari bor edi. Pensiya jamg'armasi faoliyatini tahlil qilar ekanmiz, avvalambor bir nechta atamalarga to'xtalib o'tsak. Demak, pensiya so'zi o'zi nimani anglatar edi? Shuni bir esga olamiz. Demak, belgilangan pensiya yoshiga yetganda, nogironlik yuz berganda, boquvchisi yo'qotilganda, shuningdek belgili muddat xizmat qilgani uchun va davlat oldida alohida xizmatlari uchun fuqarolarning davlat yoki sobiq xodimlarning sobiq ish beruvchilari tomonidan muntazam pul daromadlari bilan ta'minlanishi pensiya deb ataladi. O'zbekistonda pensiya yoshiga chiqish O'zbekiston Respublikasida erkaklar uchun 60 yosh qilib belgilangan va ish staji kamida 25 yil bo'lgan taqdirdagina ayollar esa 55 yoshga to'lganda va ish stajlari kamida 20 yil bo'lgan taqdirdagina ega bo'ladilar. Va bu pensiyani yoshga doir pensiya olish huquqiga ega bo'lish davlat fuqarolarini davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunga muvofiq olish mumkin. Ushbu qonun O'zbekiston Respublikasida 1993 yil 3-sentabrda qabul qilingan va 1994 yil 1-iyuldan boshlab kuchga kirgan. Pensiya miqdori ish stajining muddatiga bog'liq bo'lib, quyidagilardan tarkib topadi. Birinchisi, demak, pensiyaning tayanch miqdoridan, ish staji uchun pensiyaning oshirilishidan va pensiyaga qo'shiladigan ustama haqlardan. Keyingi slaydlarimizda esa yana ko'rishimiz mumkinki, yoshga doir to'liq pensiya olish uchun pensiyaning tayanch miqdoridan pensiyani hisoblab chiqarish uchun olinadigan o'rtacha oylik ish haqining 55%, lekin rasmiy belgilangan eng kam oylik ish haqining kamida 100% miqdorida tayinlanadi. Pensiyamizning keyingi turi nogironlik pensiyalari mehnat qobiliyatini to'liq yoki qisman yo'qotilgan quyidagi hollarda tayinlanadi. Demak, buning birinchisi mehnatda ayblanganda yoki kasb kasalligiga uchraganda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlanadigan nogironlik sabablari ro'yxati va kasb kasalliklari ro'yxati bo'yicha. Ikkinchisi, umumiy kasallik, shu jumladan ish bilan bog'liq bo'lmagan shikastlanish, mayiblik, bolalikdan nogironlik tufayli bo'lishi mumkin. Umumiy kasallik tufayli beriladigan nogironlik pensiyalari nogironlik boshlangan paytga qadar ish stajiga ega bo'lgan taqdirdagina beriladi. Demak, bu jadvalimizda yoshga qadar va zarur bo'lgan ish stajlari keltirilgan.
23 yoshga qadar 2 yilga bo'lish kerak, 26 yoshga qadar 3 yillik mehnat stajiga ega bo'lish kerak, 31 yoshga qadar 5 yillik mehnat stajiga ega bo'lish kerak, 36 yoshga qadar 7 yillik mehnat stajiga ega bo'lish kerak, 41 yoshga qadar 9 yillik stajiga ega bo'lish kerak, 46 yoshga qadar 11 yillik, 51 yoshga qadar 14 yillik va 56 yoshga qadar 17 yillik va 56 yosh va undan oshganda esa 20 yillik mehnat stajiga ega bo'lish kerak. Pensiyamizni uchinchi turi boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi hisoblanadi. Vafot etgan boquvchining qaramog'ida to'liq boquvida bo'lgan yoki undan yordam olib turgan bo'lsalar, bu yordam ular uchun doimiy va asosiy kun kechirish mablag'ining manbai hisoblangan bo'lsagina, mehnatga qobiliyatsiz oila a'zolari boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olish huquqiga ega bo'ladi. Keyingi slaydlarimizni ko'radigan bo'lsak, davlat maqsadli jamg'armalarining daromadlari va xarajatlari keltirilgan. Davlat maqsadli jamg'armalarining xarajatlari va daromadlari quyidagi slaydda ko'rib turishimiz mumkin. Bir nechta jamg'armalar bu yerda keltirilgan. Pensiya jamg'armasi, respublika yo'l jamg'armasi, ta'lim va tibbiyot muassasalarini rivojlantirish jamg'armasi, yerlarning meliorativ holatini yaxshilash jamg'armasi, bandlikka ko'maklashish jamg'armasi va xususiylashtirilgan korxonalarga ko'maklashish jamg'armalari. Demak, bu diagrammalardan ko'rinib turibdiki, daromadlar qismiga nisbatan xarajatlar qismi biroz ko'proq va katta qismda asosan pensiya jamg'armasi egallab turibdi. Aytib o'tish joizki, bu ma'lumotlar O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzur Moliya vazirligi ma'lumotlariga binoan asoslangan va bu 2018-yilgi ma'lumotlar. Byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasining daromadlari va xarajatlari haqida to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda ham daromad va xarajatlar nisbati keltirilgan. Birinchi diagrammada daromadlar manbai, ikkinchisida esa xarajatlar keltirilgan va xarajatlar bo'yicha ishlaydigan va ishlamaydigan pensionerlarga nafaqa va pensiyalar beriladi. Demak, bu diagrammalardan ko'rib turibdiki, yana xarajatlar qismi daromadlar qismiga qaraganda biroz ko'proq. Keyingi slaydimizni ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda pensiya va nafaqa oluvchilar keltirilgan. Va birinchi diagrammada ko'rinib turibdiki, asosiy qismini pensiya va nafaqa oluvchilarda yoshga doir pensiya va nafaqa oluvchilar tashkil qiladi. Keyingi o'rinda nogironlik pensiyalari va nafaqalari va eng oxirida boquvchisini yo'qotganlik hisoblanadi. Keyingi yonidagi diagrammani ko'radigan bo'lsak, bu yerda erkaklar va ayollar nisbati berilgan. Demak, ko'rib turibsiz, ayollar nisbati erkaklarga qaraganda ko'proq. Va bunga izoh berib ketishimiz zarur. Ayollar ko'pligi shundan dalolat beradiki, O'zbekiston Respublikasida ayollarning pensiyaga chiqish yoshi biroz ertaroq. Shuning uchun 5 yil oldin ertaroq pensiyaga chiqqanligi uchun ularning nisbati ko'proq hisoblanadi. Jamg'armaning asosiy vazifalari haqida to'xtalar ekanmiz. Jamg'armaning asosiy vazifalari fuqarolarning ijtimoiy ta'minotga va ijtimoiy sug'urtaga bo'lgan davlat tomonidan kafolatlangan huquqlarini amalga oshirish. Ikkinchidan, respublikada pensiya ta'minotini yanada takomillashtirish. Majburiy ajratmalar, badallar va boshqa to'lovlarni pensiya jamg'armaning byudjetdan tashqari maxsus hisob raqamida markazlashtirilgan tartibda jamlash. Pensiyalar, nafaqalar va kompensatsiyalarni to'lashga xarajatlarni moliyalashtirish. Jamg'armaning asosiy vazifalari, pensiya jamg'armasi mablag'larining maqsadli va samarali sarflanishi ustidan nazoratni ta'minlash, pensiya jamg'armasi mablag'larini ko'paytirishni tashkil etish va davlat ijtimoiy sug'urtasi sohasida xalqaro aloqalarni amalga oshirish, chet el tajribasini o'rganish va undan foydalanish. Ta'kidlab o'tish joizki, hozirgi kunda pensiya ta'minoti tizimida chet el tajribasini o'rganish va undan samarali foydalanish ishlari olib borilmoqda va bizga
pensiya ta'minoti tizimimizga kirib kelayotgan yangiliklardan buni ko'rishimiz mumkin. Endi jamg'arma daromadlari haqida to'xtaladigan bo'lsak, bunda birinchi o'rinda majburiy ajratmalar va badallar turadi. Demak, majburiy ajratmalar va badallar qismida mulkchilikning qat'iy nazar mushakillardan qat'iy nazar yuridik shaxslarning mehnatga haq to'lash fondidan yagona ijtimoiy to'lov tushumlarining belgilangan miqdori berilgan ana shu har bir ishchisiga beriladigan bir minimal ish haqqi hajmidan kam bo'lmasligi kerak edi. Ikkinchisi, alohida yuridik shaxslarning ijtimoiy sug'urta badallari 4% ni tashkil qiladi. Yuridik shaxs bo'lmasdan tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanuvchilar, jismoniy shaxslarning ijtimoiy sug'urta badallari, qo'shilgan qiymat solig'i va aksiz solig'i chiqarib tashlangan holda korxonalar, muassasalar va tashkilotlarning tovarlar sotish hajmidan 5%lik ajratmalari. Shu yerda aytib o'tishim joiz, pensiya jamg'armasiga 2019-yilgacha har bir jismoniy shaxs 8%lik ijtimoiy sug'urta badali o'tkazar edi. 2019-yilda o'tkazilgan soliq islohotlari natijasida bu ijtimoiy sug'urta badali bekor qilindi va hozirgi kunda jismoniy shaxslar ijtimoiy sug'urta badali pensiya jamg'armasiga o'tkazmaydilar. Boshqa to'lovlarga to'xtaladigan bo'lsak, fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga muvofiq tayinlangan mehnatda mayib bo'lganlik yoki kasb kasalligi oqibatida nogiron bo'lganlarga pensiya to'lash xarajatlarini qoplash uchun regressiv talablar yoki da'volar bo'yicha ish beruvchilar va fuqarolardan undiriladigan mablag'larning 85% muddatidan oldin tayinlangan pensiyalarni to'lash va xarajatlarni qoplash uchun o'tkaziladigan O'zbekiston Respublikasi Mehnat vazirligining ish bilan ta'minlashga ko'maklashish jamg'armasi mablag'lari, tayinlangan imtiyozli pensiyalarni to'lash xarajatlarini qoplash uchun o'tkaziladigan korxonalar, muassasalar va tashkilotlar mablag'lari, dehqon xo'jaliklari a'zolarining ixtiyoriy ravishda to'lanadigan sug'urta badallari, hisoblangan jarima summalarining bir qismi, majburiy ajratmalar, badallar va boshqa to'lovlar, o'z vaqtida to'lanmaganligi uchun penyalar va nihoyat qonun hujjatlarida taqiqlanmagan boshqa manbalar hisoblanadi. Jamg'arma mablag'lardan quyidagi to'lovlarni amalga oshirish uchun foydalaniladi. Birinchisi, ishlamaydigan fuqarolarga pensiya jamg'armasining hududiy bo'linmalari tomonidan tayinlanadigan pensiyalar. Ijtimoiy ta'minot bo'limlari tugatilib, ularning funksiyalarini pensiya jamg'armasining hududiy bo'linmalari bajaradi. Davlat pensiya ta'minoti olish huquqiga ega bo'lmagan keksa va mehnatga layoqatsiz fuqarolarga nafaqalar. Qonun hujjatlariga muvofiq jamg'arma mablag'laridan moliyalashtiriladigan boshqa kompensatsiya to'lovlarini to'lash uchun. Ikkinchidan, ishlaydigan fuqarolarga pensiya jamg'armasining hududiy bo'linmalari tomonidan tayinlanadigan pensiyalar, vaqtincha mehnat layoqatsizlik nafaqalari, homiladorlik va tug'ish nafaqalari, bola tug'ilganda beriladigan nafaqalar, dafn marosimi va nafaqalari, 16 yoshgacha bo'lgan nogiron bolaning ota-onalaridan biriga har bir oyda qo'shimcha dam olish kunlari uchun to'lovlar, qonun hujjatlariga muvofiq jamg'arma mablag'laridan moliyalashtirilgan boshqa kompensatsiya to'lovlari uchun sarflanadi. Bu yildan boshlab ba'zi bir nafaqalarga o'zgartirishlar kiritilgan. Ana shu dafn marosimi uchun beriladigan nafaqalar davlat byudjetidan moliyalashtiriladigan bo'lgan. Hozirgi kunda mana shu o'zgartirishlar kiritilmoqda. 1 apreldan boshlab dafn marosimi nafaqalari davlat byudjetidan moliyalashtiriladi. Keyingi slaydimizda ko'radigan bo'lsak, davlat byudjeti daromadlar tuzilmasi keltirilgan. Bu yerda davlat byudjetining daromadlar tuzilmasi, demak, bu yerda kelayotgan daromadlar manbai keltirib o'tilgan. Davlat byudjetiga to'g'ridan-to'g'ri soliqlarning tushishi ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Yuridik shaxslardan olinadigan foyda solig'i, yagona soliq to'lovi, jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i, tadbirkorlar uchun qat'iy belgilangan soliqlar.
Demek bu yerde kutlayatken ve usuş imkaniyeti ege bölgen prognozlar veriliyordu. Devlet büdjetige resurs sağlıklar düşümünün usuşu. Bu yerde ham koruşumuz mümkün prognoz boyunca usuş kuzatılmaqda. Büdjet dereceleri ortası sağlıklar ve tuluvlarının taksimlanışını korup çıkadığım bu şey, cami daromadlar, harajatlar ve mahalli büdjet daromadları hakkında malumatlar keltirilgan. 2019 yıl davlat byudjeti harajatlar tuzilmasini ko'rishimiz mumkin navbatdagi slaydimizda. Bu yerda ham harajatlar tuzilmasini ijtimoiy soha harajatlari, iqtisodiyot harajatlari, ish haqi, kommunal xizmatlar tariflarini oshirishga sarflanadigan harajatlar va boshqa bir qator harajatlarni ko'rishimiz mumkin. İctimai soha harajatları tarkibi ise mana bu navbatdagi slaytda berilgan. Yani bu slaytda ictimai sohaga ve aholini ictimai qo'llab-quvvatlashga harajatlar keltirilgan. İctimai ta'minot jihatidan olib qaraydigan bo'lsa, 2020 yil davlat byudjetida 8 trillion so'm byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga subsidiyalar berish ko'zda tutilgan. 2020 yil uchun davlat maqsadli jamg'armalari va O'zbekiston Respublikasi daromadlar prognozi va xarajatlari davlat byudjetida keltirilgan. Demak, bu jamg'armalarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi o'rinda byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi turibdi va navbatma-navbat 18 ta jamg'arma keltirilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.